Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlarim. O'zimni пампушка pompaloqlari, mana shu ko'ylagimiz agar sizga yoqqan bo'lsa, скидка narxida beramiz. Bu kimki? Скидка da beramiz, hurmatli xaridorlar. Размер eng kichkinasi 48 dan. Mana men hozir 54 kiyib olganman. 60, 62, 64, 66 kiyadigan. Даже mani onam dunyodagi eng katta ko'ylakni kiyadilar. 66, 64 размер lar. Onamga ham to'kilib turgan ko'ylakni bor yo'g'i narxini sizlarga 69 ming so'mdan qilib beraman. To'g'ri eshitdingiz, narxi 66 размер li ko'ylaklarimiz 69 ming so'mdan. Заказ Telegramdan, размер lari 48 dan 66 gacha bemalol maza qilib kiyasizlar. Materiali дубайский bilmando штампель. Yuvib, yuvib kiyasizlar, kirishmasligiga garantiya bor. Hurmatli xaridorlar, do'konimga kela olmaydigan qizlar Telegramdan yozsanglar, o'zim доставка xizmatlarimiz bor. 20-25 ming so'mga olib borib beradi. 69 mingdan qilib beramiz. Gulim, agar yoqqan bo'lsa oling. Oilalaringizga, o'zingiz uyda namoz o'qishlaringizga, bu ishlar qilishlarga mazzagina hilpiratib yozgi kiyadigan ko'ylagimiz. Sizlar uchun Duxtari Pari har doimgidek eng yaxshisi va eng zo'rini ravo ko'rgan. Marhamat qilinglar do'konimizga, har doimgidek xizmatingizda o'zimman. Ha, 69 ming so'm, hech kimda bunaqa narx yo'q. Bemalol kelib xarid qilib ketishinglar mumkin.